ibroniylarga maktub 1 bob xudo qadimda ota bobolarimizga ko'p marta va turli tarzda payg'ambarlar orqali gapirgan edi bu oxirgi kunlarda esa u bizga o'z o'g'li orqali gapirdi xudo koinotni o'g'li orqali yaratgan va uni butun borliqning vorisi qilib tayin etgan o'g'il xudo shuhratining porlashi xudo borlig'ining aniq suratidir u o'zining qudratli kalomi bilan koinotni asrab turibdi u o'z jonini fido qilib bizni gunohlardan pokladi so'ng samoda ulug'vor xudoning o'ng tomonida o'tirdi darhaqiqat xudo masihga o'g'il deb ulug' nom berdi bu nom masih farishtalardan nihoyatda yuksak martabaga ega ekanligini ko'rsatib turibdi axir xudo bironta farishtaga sen mening o'g'limsan bugun men senga ota bo'ldim deb aytmagan yoki men unga ota bo'laman u esa menga o'g'il bo'ladi demagan to'ng'ich o'g'lini bu dunyoga yana yuborishidan oldin esa xudo shunday deb aytadi hamma farishtalarim unga sajda qilsinlar farishtalar haqida esa xudo men o'z malaklarimni shamollarga aylantiraman xizmatkorlarimni lovullagan olov qilaman degandi ammo o'z o'g'liga u shunday degan sen xudosan sening taxting abadiydir adolat hassasi shohliging hassasidir sen solihlikni sevasan qabihlikdan nafratlanasan shu bois men seni do'stlaringdan ustun qildim ha men xudoying shodlik moyini senga surtdim o'g'liga yana shunday degan sen rabbiysan azalda zaminning poydevorini sen qo'ygansan samolarni o'z qo'llaring ila yaratgansan ular yo'q bo'lib ketar sen turaverasan yeru osmon kiyim kabi eskirib ketadi keraksiz libosday ularni taxlab qo'yasan to'zib ketgan kiyimday ularni almashtirasan sen esa hech o'zgarmassan sen toabad yashaysan xudo bironta farishtaga dushmanlaringni oyoqlaring ostiga poyandoz qilmagunimcha sen mening o'ng tomonimda o'tirgin deb aytmagan axir farishtalar bor yo'g'i xizmatchi ruhlardir xudo ularni abadiy hayotdan bahramand bo'ladigan odamlarga xizmat qilish uchun yuborgan ibroniylarga maktub ikkinchi bob shu sababdan biz butun e'tiborimizni eshitganlarimizga qaratishimiz kerak shunda haqiqatdan og'ib ketmaymiz farishtalar orqali ota bobolarimizga berilgan xudoning qonuni majburi edi agar o'sha qonunni buzgan va unga itoat etmagan odamlar har bir qilmishiga yarasha jazolangan bo'lsa nahotki biz buyuk najot xabariga e'tiborsiz qolsak jazodan qochib qutula olamiz axir dastlab bu najot xabarini bizga rabbimiz isoning o'zi e'lon qildi-ku. rabbimizga quloq solgan shohidlar bu xabarning haqiqiyligini bizga tasdiqlashdi xudo ham bu xabarni tasdiqladi u alomat va mo'jizalar va turli ajoyibotlar ko'rsatdi o'z xohish irodasi bo'yicha muqaddas ruhning inomlarini ulashib berdi biz aytayotgan kelajak dunyoni xudo farishtalarga tovbe qilmadi aksincha muqaddas bitiklarda xudoga shunday deb aytilgan inson zoti nedirki u haqda o'ylagaysan inson o'g'li nedirki sen uni ardoqlagaysan sen uni qisqa vaqtgagina farishtalardan past qilding keyin esa izzat izzatu sharaf tojini unga kiygizding. bor narsani uning oyog'i ostiga qo'yding Bor narsani uning oyog'i ostiga qo'yding degani xudo butun borliqni o'sha insonning hokimiyatiga tovbe qilganini bildiradi hozirgi kunda esa butun borliq unga tovbe bo'lganini biz ko'rayotganimiz yo'q ammo qisqa vaqtgagina farishtalardan past bo'lgan insonni ya'ni isoni biz ko'rib turibmiz u inson bo'lib keldi xudoning inoyati tufayli butun insoniyat uchun azob chekib o'ldi shu sababdan endi izzat va sharaf tojini kiydi xudo hamma narsani yaratgan va hamma narsa uning ulug'vorligi uchun mavjuddir u ko'p insonlarni o'z ulug'vorligidan bahramand qilish uchun najotga erishtirmoqchi bo'ldi iso odamlarni najotga boshlab borsin deb xudo uni azob uqubatlar orqali barkamol sardor qilib tayyorladi insonlarni gunohlardan poklovchi iso va poklangan insonlarning hammasi bir oilaga mansubdir shu sababdan iso ularni birodarlarim deb atashdan or qilmay xudoga shunday deydi birodarlarimga sen haqingda aytaman jamoa orasida senga hamdu sano o'qiyman iso yana shunday deydi umidim xudodadir so'ng yana aytadi xudo bergan farzandlarim bilan birga men shu yerdaman bu farzandlar foniy bandalar bo'lganlari uchun iso ham ular singari inson bo'ldi zero u o'z o'limi orqaligina o'lim keltiruvchi iblisning qudratini yo'q qila oldi va umr bo'yi o'lim qo'rquviga qul bo'lgan odamzotni ozod qilishga muvaffaq bo'ldi iso farishtalarni emas balki ibrohimning naslini qullikdan qutqargani aniq shu sababdan u har jihatdan birodarlariga o'xshagan bo'lishi shart edi shundagina u xalqni gunohlaridan poklay oladigan xudoning xizmatidagi rahimdil va sodiq oliy ruhoniy bo'la olardi isoning o'zi sinovdan o'tib azob chekdi shuning uchun u sinovdan o'tayotganlarga yordam bera oladi ibroniylarga maktub 3 bob ey birodarlarim sizlar xudoning aziz xalqi sizlar xudo sizlarni o'z huzuriga kirishga da'vat etgan kelinglar xudoning elchisi va biz e'tirof etgan e'tiqodimizning oliy ruhoniysi iso haqida mulohaza qilaylik xudo isoni oliy ruhoniy qilib tayinladi muso xudoning xonadonida sodiq xizmatkor bo'lgani kabi iso ham xudoga sodiq bo'ldi biroq iso musodan ko'ra ko'proq ulug'vorlikka loyiq bo'ldi axir uyning o'zi emas uni qurgan odam ko'proq e'tiborga sazovor-ku. albatta har bir uyning quruvchisi bor ammo aslida butun borliqning binokori xudo muso sodiq qul edi u xudoning butun xalqi orasida eng ishonchlisi bo'lib uning xizmati kelajakda oshkor bo'ladigan ilohiy haqiqatning sharpasi edi xolos masih esa sodiq o'g'il edi unga xudoning xonadonini boshqarish topshirildi xudoning xonadoni esa bizmiz biz faqat jasur bo'lib umidimizni mahkam tutishimiz kerak axir biz bu umidimiz bilan faxrlanamiz shunday ekan muqaddas ruhning aytgan ushbu gaplarini yodingizda tuting Qaniydi, bugun mening ovozimga quloq solsangiz menga qarshi isyon qilgan otalaringizday tosh yurak bo'lmanglar meni sahroda sinagan o'sha ajdodlaringizday bo'lmanglar otalaringiz 40 yil qilgan ishlarimni ko'rsa ham u yerda meni sinab ko'rdilar shu bois men bu nasldan g'azablanib dedim ular doim mendan yuz o'girishadi Amrlarimga bo'ysunishdan bosh tortishadi shuning uchun g'azablanib ont ichdim ular farog'at diyorimga kirmaydi dedim ey birodarlarim ehtiyot bo'linglar yomon niyatga qalbingizdan o'rin bermanglar xudoga bo'lgan ishonchingizni yo'qotmanglar aks holda bu illatlar sizlarni barhayot xudodan qaytaradi har kunni muqaddas bitiklardagi bugun deb bilib bir biringizga nasihat qilinglar tag'in birortangiz gunohga aldanib yuragingizni tosh qilmanglar axir biz masihga sherik bo'ldik faqat boshida ega bo'lgan iymonimizni oxirigacha mahkam tutishimiz lozim bir biringizga zaburdagi shu so'zlarni eslatib turinglar qaniydi bugun mening ovozimga quloq solsangiz menga qarshi isyon qilgan otalaringizday tosh yurak bo'lmanglar o'shanda xudoning ovozini eshitib turib isyon qilgan kim edi muso misrdan olib chiqqanlarning hammasi 40 yil davomida xudo kimdan g'azablangandi gunoh qilgan odamlardan ular hammasi o'ldi sahro ularga qabr bo'ldi xudo ont ichib ular farog'at diyorimga kirmaydi deya kim haqida aytgan edi albatta itoatsiz odamlar haqida demak ular xudoga ishonmaganlari uchun farog'at diyoriga kira olmadilar ibroniylarga maktub 4 bob xudoning farog'at diyoriga kirish haqidagi va'dasi hanuz kuchda qolgan shuning uchun ehtiyot bo'laylik tag'in va'da qilingan farog'at diyoriga kirishga nomunosib bo'lib qolmaylik axir farog'at diyori haqidagi xushxabar isroil xalqiga sahroda e'lon qilinganday bizga ham e'lon qilindi ammo ular bu xabarni eshitsalar ham uning qadriga yetmadilar ular bizga o'xshab bu xabarni eshitdilar ammo unga ishonmadilar biz ishonganimiz uchun farog'at diyoriga kiramiz ishonmaganlar haqida esa xudo shunday degandi shuning uchun g'azablanib ont ichdim ular farog'at diyorimga kirmaydi holbuki xudo farog'at diyorini dunyoni yaratgandayoq tayyorlab qo'ygan chunki yaratilishning 7 kuni haqida muqaddas bitiklarda shunday deyilgan 7 kuni xudo hamma ishlarini bitirib dam oldi ammo ba'zi odamlar xudoning farog'at diyoriga kirmadilar yuqoridagi parchada aytilganday ular farog'at diyorimga kirmaydi bundan anglashiladiki farog'at haqidagi xushxabarni birinchi bo'lib eshitganlar o'z itoatsizligi uchun farog'at diyoriga kirmagan edilar ammo ba'zi kishilarga u yerga kirish uchun imkoniyat bor xudo o'sha kishilarni ko'zda tutib bugun deb atalgan yana bir kunni tayin qildi ko'p yillardan keyin bu kun haqida u dovud orqali gapirdi xudoning bu gapini men oldin ham aytib o'tganman qanidi bugun mening ovozimga quloq solsangiz tosh yurak bo'lmanglar agar yoshua isroil xalqini farog'atga erishtirganda edi o'shandan keyin xudo boshqa bir kun haqida gapirmagan bo'lardi xullas xudoning xalqini shabbat kuniga o'xshagan farog'at kutmoqda xudoning farog'at diyoriga kirganlar xudo kabi o'z ishlaridan dam oladilar chunki xudo ham dunyoni yaratib bo'lgandan keyin dam olgan edi shunday ekan farog'at diyoriga kirishga jon kuydiraylik aks holda biz ham isroil xalqiday itoatsizlik qilib farog'atdan bebahra qolamiz xudoning kalomi jonli va ta'sirli har qanday dudama qilishdan o'tkirroqdir u jon bilan ruhni bo'g'inlar bilan ilikni ajratgudek suqilib kiradi xudoning kalomi va yurakning niyatlarini fosh etadi butun borliq xudoning ko'zi oldida yap yalang'och va ochiqdir hech kim va hech narsa undan pinxon emas biz unga hisob beramiz shunday ekan o'zimiz e'tirof etgan e'tiqodimizni mahkam tutaylik zotan bizning ulug' oliy ruhoniyimiz bor xudoning samodagi huzuriga kirib borgan bu oliy ruhoniymiz xudoning o'g'li isodir u ojizliklarimizga hamdard bo'la oladi axir u biz kabi har tomonlama sinalgan lekin bizga o'xshab gunoh qilmagan kelinglar inoyatli xudoyimizning taxtiga jasorat bilan yaqinlashaylik shunda u bizga marhamat ko'rsatadi uning inoyati zarur vaqtda bizga yordam beradi ibroniylarga maktub 5 bob har bir oliy ruhoniy insonlar orasidan tanlab olinadi u xudoga gunohlar uchun nazrlar va qurbonliklar keltirib xalq vakili bo'lib xizmat qiladi g'aflatda gunoh qilib qo'ygan odamlarni oliy ruhoniy tushunadi chunki u o'zi ham inson kamchiliklari bor shu sababdan u nafaqat xalqning gunohlari uchun balki o'zining gunohlari uchun ham qurbonliklar keltirishi zarur hech kim o'z xohishi bilan oliy ruhoniy bo'la olmaydi balki xorunga o'xshab xudo tomonidan tayinlanadi shu tariqa masih ham oliy ruhoniylik sharafiga intilmadi bunday martabaga u da'vogarlik qilmadi aksincha unga sen mening o'g'limsan bugun men senga ota bo'ldim deb aytgan xudo uni oliy ruhoniy qilib tayinladi zero boshqa bir joyda xudo unga shunday degan sen malik sidiq singari toabad ruhoniysan masih bu dunyoda yashagan paytda ko'z yosh to'kib xudoga faryod qildi unga iltijo qilib yolvordi chunki xudo uni o'limdan qutqarishga qodir ekanligini masih bilar edi u xudoni yuqsak darajada e'zozlagani uchun uning iltijosi ijobat bo'ldi garchi u xudoning o'g'li bo'lsa ham azob uqubat chekib itoatkorlikning asl ma'nosini angladi xudo azoblar orqali masihni barkamol qildi shunday qilib unga itoat qilganlarning hammasi uchun masih abadiy najot manbai bo'ldi xudo masihni malik sidiq singari oliy ruhoniy deb e'lon qildi oliy ruhoniyimiz haqida sizlarga yana ko'p gapirgan bo'lardim-u, ammo qanday qilib sizlarga tushuntirishni bilmayman chunki sizning aqlingiz o'tmas bo'lib qolgan sizlar o'zlaringiz allaqachon ustozlik qilishingiz kerak edi ammo siz boshqalarga emas boshqalar sizlarga xudo kalomining ilk asoslarini o'rgatishlari kerak sizlar hali ham sutga muhtojsiz quyuq ovqatni hazm qila olmaysiz sut bilan oziqlanadigan har bir kishi hali chaqaloq u to'g'ri bilan noto'g'rining farqiga bormaydi quyuq ovqat esa ulg'ayganlar uchundir ular tajriba orttirib yaxshini yomondan farqlay oladilar ibroniylarga maktub 6 bob shunday ekan masihning boshlang'ich ta'limotida to'xtab qolmaylik aksincha iymonda yetuk bo'lishga intilaylik ha deb ta'limotning ilk asoslarini o'rganavermaylik o'limga yetaklovchi ishlardan tavba qilish va xudoga ishonish haqida poklanish marosimlari va qo'l qo'yib duo qilish haqida o'liklarning tirilishi va abadiy hukm haqida qayta qayta ta'lim olishimiz shart emas endi xudoning madadi bilan yetuklik sari qadam tashlaylik nahotki xudodan yuz o'girgan odamni yana tavbaga olib kelib bo'lsa bunday odam xudoning nurini ko'rib samoviy inomdan lazzat olgan muqaddas ruhdan bahramand bo'lib xudo kalomining ezguligini totib ko'rgan va kelajak dunyoning qudratini o'z tajribasida ko'rgan agar shularga qaramay u xudodan qaytsa ikki dunyoda ham tavba qilmaydi chunki bu qilmishi bilan xudoning o'g'lini go'yo boshqatdan xochga mixlab hammaning oldida uni sharmanda qilayotganday bo'ladi xudoning yo'lidan yurgan odamni mo'l ko'l yomg'irga to'ygan yerga o'xshatsa bo'ladi bunday yer dehqonlar uchun yaxshi hosil yetishtirib xudodan baraka topadi xudodan qaytgan odam esa yantog'u tikan bosgan yerga o'xshaydi bunday yer foydasiz bo'lib la'natga duchor bo'lish xavfi ostida qoladi oxir oqibatda esa olovga yem bo'ladi sevimli birodarlarim qattiq gapirganimga qaramay sizlardan ko'nglim to'q sizlar najotga eltuvchi to'g'ri yo'ldan ketayotganingizga ishonchim komil axir xudo adolatlidir u sizning ishingizni unutmaydi unga bo'lgan muhabbatingiz tufayli azizlariga qilgan va qilayotgan xizmatlaringizni yodida tutadi xizmatdagi bu shijoatingizni har biringiz oxirigacha asrashingizni chin dildan xohlaymiz chunki shundagina masihga bo'lgan umidingiz so'nmaydi erinchoq bo'lmanglar aksincha iymoni va sabr toqati tufayli xudoning vadalaridan bahramand bo'lgan birodarlardan o'rnak olinglar xudoning ibrohimga bergan va'dasini eslanglar o'shanda xudo o'z nomi haqi qasam ichgandi zero qasam ichish uchun o'zidan buyukroq biron zot yo'q edi o'shanda xudo qasam ichib shunday degandi senga albatta qut baraka beraman naslingni son sanoqsiz qilaman ibrohim sabr toqat qilib berilgan va'daga erishdi odamlar qasam ichganlarida o'zlaridan buyukroq bo'lgan kimsaning ismi haqi qasam ichadilar qasam aytilgan gapning tasdig'i hisoblanadi va har qanday bahsga xotima beradi shunga o'xshab xudo ham o'z va'dasini qasam bilan tasdiqladi chunki xalqiga baraka berishni va'da qilgan xudo shu orqali o'z irodasining qat'iy ekanligini aniq ko'rsatmoqchi edi xudo yolg'on gapirmaydi uning bergan va'dasi va ichgan qasami hech qachon o'zgarmaydi xudoning tasdiqlagan va'dasidan endi biz kuchli dalda olib u bergan umidni mahkam tutaylik axir biz xudodan panoh topganmiz bu umid jonimiz uchun tebranmas mustahkam langardaydir umidimiz bizni samoviy chodirdagi pardaning orqa tarafiga xudoning huzuriga olib kiradi iso bizdan oldin u yerga kirib biz uchun yo'l ochib berdi u malik sidiq singari toabat oliy ruhoniyimiz bo'ldi ibroniylarga maktub 7 bob malik sidiq salim shohi va xudoyi taoloning ruhoniysi edi ibrohim 4 ta shohni mag'lub etib qaytib kelayotganda malik sidiq uni kutib olgani chiqib duo qilgan edi ibrohim esa qo'lga kiritgan hamma o'ljasining 10 dan birini malik sidiqqa bergandi malik sidiq ismining ma'nosi adolat shohi demakdir u yana tinchlik shohidir chunki salim tinchlik ma'nosini beradi uning na otasi na onasi na nasabnomasi bor hayotining bosh ham oxiri ham yo'q u xudoning o'g'li singari to abad ruhoniy bo'lib qoladi malik sidiq qanchalik buyuk zot ekanligini bilib qo'ying hatto ulug' bobokalonimiz ibrohim ham o'ljasining 10 dan birini unga bergandi Levi naslidan bo'lgan ruhoniylar esa xudoning qonuni bo'yicha isroil xalqidan ya'ni o'z birodarlardan ushur yig'ishlari kerak edi vaholanki isroil xalqining hammasi ibrohimning avlodlaridir malik sidiq Levi naslidan bo'lmasa-da ibrohimdan ushur oldi so'ng ibrohimni xudoning va'dalarini olgan zotni duo qildi hammamizga ma'lumki duo qilgan odam duo olgan odamdan ulug'roqdir ushur yig'adigan ruhoniylar foniy bandalar edi ibrohimdan ushur olgan malik sidiq esa muqaddas bitiklarda yozilishicha hanuz hayotdir. hatto aytishimiz mumkinki ushur oluvchi Levi ruhoniylari ham ibrohim orqali malik sidiqqa ushur bergandilar chunki malik sidiq ibrohimni kutib olganda Levi ruhoniylari hali bobokaloni ibrohimning pushti kamarida edilar Levi ruhoniylari bizni barkamol qila olmaydilar shuning uchun xudo xorunning nasabidan bo'lgan ruhoniyni emas balki malik sidiqqa o'xshagan boshqa bir ruhoniyni yubordi isroil xalqiga berilgan qonunlar Levi ruhoniylari orqali joriy qilingan edi shunday ekan xudo yangi ruhoniylikni tashkil qilganda yangi qonunlarni ham joriy qildi buni biz aytib o'tgan ruhoniy ya'ni rabbimiz iso misolida aniq ko'rishimiz mumkin biz bilamizki rabbimiz iso Levi qabilasidan emas balki yahudo qabilasidan kelib chiqqan yahudo qabilasidan hech kim ruhoniy bo'lib qurbongohda xizmat qilmagan buning ustiga muso bu qabila haqida gapirganda ruhoniylikka doir biron ko'rsatma bermagan yangi qonunlar joriy qilinganini yana shundan aniq ko'rishimiz mumkin rabbimiz xuddi malik sidiq kabidir uning ruhoniyligi bu foniy dunyoning talabiga ya'ni nasl nasabga doir qoidalarga asoslanmagan balki malik sidiqning ruhoniyligi singari cheksiz hayot qudratiga asoslangan zotan muqaddas bitikda u haqda shunday yozilgan sen malik sidiq singari toabat ruhoniysan demak avvalgi qonun qoidalar ojiz va samarasiz bo'lgani uchun bekor qilindi chunki qonun biron bir kishini kamolotga yetkaza olmagan endi qonun o'rniga bizga a'loroq bir umid berildi biz bu umid orqali xudoga yaqinlasha olamiz bundan tashqari xudo isoni oliy ruhoniy qilib tayinlaganda ont ichgandi muqaddas bitiklarda bu haqda shunday deyilgan egamiz ont ichgan qarorini o'zgartirmas sen toabat ruhoniysan ammo leviy ruhoniylari tayinlanganda xudo biron marta ont ichmagan demak xudo iso orqali bizni a'loroq bir ahdga erishtirdi isoning o'zi bunga kafildir yana bir farq shundaki leviy ruhoniylarining soni ko'p edi chunki o'lim ruhoniylarga o'z xizmatlarini davom ettirishga monelik qilar edi ammo iso mangu bo'lgani uchun toabat ruhoniy bo'lib xizmat qiladi shuning uchun u o'zi orqali xudoga yaqinlashuvchilarga abadiy najot bera oladi axir iso barhayot bo'lib ular uchun xudoga iltijo qiladi bizga aynan shunday muqaddas beg'ubor va pok oliy ruhoniy kerak edi iso gunohkorlaridan ayrilgan osmondan ham yuksakka ko'tarilgan u boshqa oliy ruhoniylar kabi har kuni oldin o'z gunohlari uchun keyin xalqning gunohlari uchun qurbonlik keltirishi kerak emas chunki u bir marta o'zini qurbon qilib xalqning gunohlari uchun keltiriladigan hamma qurbonliklarga chek qo'ydi tavrotga binoan oliy ruhoniylikka ojiz bandalar tayinlanardi ammo endi xudoning ont ichib bergan vadasiga binoan oliy ruhoniylikka xudoning o'g'li tayin etildi u barkamollikka erishgan va toabat barkamol bo'lib qoladi ibroniylarga maktub 8 bob aytgan gaplarimizning mag'zi quyidagicha bizning shunday oliy ruhoniyimiz borki u samoda ulug'vor xudo taxtining o'ng tomonida o'tiribdi u samodagi haqiqiy chodirning eng muqaddas xonasida xizmat qilyapti bu chodirni inson emas balki egamizning o'zi qurgan har bir oliy ruhoniy xudoga nazrlar va qurbonliklar keltirish uchun tayin etiladi shunday ekan bizning oliy ruhoniyimizning ham keltiradigan biror nazri bo'lishi lozim edi agar u yer yuzida bo'lganda edi umuman ruhoniy bo'lolmas edi chunki musoning qonunida buyurilgan nazrlarni keltiruvchi ruhoniylar bor ular yer yuzidagi muqaddas chodirda xizmat qiladilar bu chodir bor yo'g'i samodagi haqiqiy chodirning nusxasi va soyasidir negaki xudo musoga chodir qurishni buyurganda unga shunday degandi ehtiyot bo'l hamma narsani men senga tog'da ko'rsatgan namunaga muvofiq yasat ammo isoga berilgan ruhoniylik xizmati boshqa ruhoniylarnikiga qaraganda buyukdir chunki uning vositasida tuzilgan yangi ahd avvalgi ahddan ulug'roq va a'loroq va'dalarga asoslangan Darvoqi, agar avvalgi ahd kamchiliksiz bo'lganda edi yangi ahd kerak bo'lmasdi odamlar avvalgi ahd talablarini bajara olmasliklariga xudoning ko'zi yetib u o'z xalqiga shunday degan edi shunday kunlar keladiki men isroil va yahudo xalqlari bilan yangi ahd tuzaman bu yangi ahd men ularning ota bobolari bilan tuzgan ahdga o'xshamaydigan bo'ladi men ota bobolarini qo'lidan yetaklab misrdan olib chiqqanimda ular bilan ahd tuzgan edim ammo ular o'sha ahdimga rioya qilishmadi shuning uchun men ulardan yuz o'girdim men kelajakda isroil xalqi bilan tuzadigan ahd shunday bo'ladi men qonunlarimni odamlarning ongiga solib qo'yaman qonunlarimni ularning yuraklariga yozaman men ularning xudosi ular esa mening xalqim bo'ladilar shundan keyin odamlar bir biriga egamizni tanib biling demaydigan bo'lishadi chunki ularning hammasi kattasidan tortib kichigigacha meni biladigan bo'ladi men ularning ayblarini kechiraman gunohlarini hech qachon esga olmayman xudo yangi ahdni tilga olganda avvalgi ahdning eskirib ketganligini ko'rsatdi. Eskirgan narsa esa tez orada yo'q bo'lib ketadi ibroniylarga maktub 9 bob darvoqe avvalgi ahd davrida sajdaga oid qonun qoidalar va davreda, qaydalar, bu dunyoga mansub bo'lgan bir sajdagoh bor edi bu sajdagoh chodir bo'lib ikki xonadan iborat edi birinchi xona muqaddas xona deb atalardi u yerda chiroq poya, xon taxta va xon taxta ustida muqaddas nonlar bor edi chodirning ichki pardasi orqasida eng muqaddas xona deb atalgan yana bir xona bor edi bu xonada tutatqi tutatiladigan oltin qurbongoh va har tomoni oltin bilan qoplangan ahd sandig'i turardi ahd sandig'i ichida manna solingan oltin idish xorunning gullagan hassasi va amirlar yozilgan ikkita tosh lavha bor edi sandiqning qopqog'i ustiga xudo huzurining ramzi qanotli karublar o'rnatilgandi Karublarning tepaga ko'tarilgan qanotlari qopqoqni berkitib turardi bularning hammasini hozir birma bir aytishning mavrida emas xullas chodir shu tarzda jihozlangan edi ruhoniylar har kuni chodirning birinchi xonasiga kirib o'z xizmatlarini ado etardilar chodirning ichki eng muqaddas xonasiga esa faqatgina oliy ruhoniy yilda bir martagina kirardi u doim o'zi bilan qurbonlik qonini olib kirardi bu qonni o'zining va xalqning bilmasdan qilgan gunohlari uchun nazr qilardi o'rnatilgan o'sha tartibga binoan muqaddas ruh shuni ko'rsatyaptiki eng muqaddas xona xalq uchun yopiq chodirning birinchi xonasiga oid bo'lgan qoidalar hanus kuchda ekan samodagi eng muqaddas xonaga ham hali yo'l yopiq bu qoidalar hozirgi zamon uchun ramzdir ular shunday ma'noni bildiradi keltirilgan nazrlar va qurbonliklar xudoga sajda qiluvchilarning vijdonini poklay olmaydi bu nazrlar va qurbonliklar shuningdek yegulik ichkulik va har xil poklanish marosimlariga oid udumlar inson tanasi bilan bog'liq bular yangi tartib o'rnatilguncha amal qilgan endi esa masih kelgan xayr barakalarining oliy ruhoniysi bo'ldi u inson qo'li bilan qurilmagan bu dunyoga mansub bo'lmagan samodagi mukammal chodirga kirdi yerdagi chodirdan buyukroq bo'lgan samodagi bu chodirdan o'tib eng muqaddas xonaga kirdi masih bu xonaga takalar va buqalarning qoni bilan emas balki o'z qoni evaziga kirdi u yerga bir marta kirib bizni toabat gunohlardan ozod qildi ilgarilari takalaru buqalarning qoni hamda kuydirilgan g'unajinning kuli harom bo'lgan kishilarning ustiga sepilganda ular jisman poklanardilar jonivorlarning qoni bilan shunday natijaga erishilgan bo'lsa masihning qoni bilan bundan da buyukroq natijaga erishsa bo'ladi zero masih mangu ruhning qudrati orqali o'zini benuqson qurbonlik sifatida xudoga bag'ishladi uning to'kilgan qoni vijdonimizni o'limga yetaklovchi ishlardan poklaydi shunda biz bar hayot xudoga xizmat qila olamiz ana shu sababdan masih yangi ahdning vositachisi bo'ldi endi da'vat etilgan odamlar xudoning va'da qilgan abadiy merosiga ega bo'la oladilar ular avvalgi ahd davrida berilgan xudoning qonunini buzib gunoh qilgan edilar masih esa ularni gunohlaridan xalos qilish uchun qurbon bo'ldi yangi ahdni go'yo vasiyatga o'xshatsa bo'ladi qayerda vasiyat bor bo'lsa vasiyat qilgan odamning o'limi tasdiqlanishi kerak chunki vasiyat o'limdan keyingina kuchga kiradi vasiyat qiluvchi hali tirik ekan vasiyatning hech bir ta'siri yo'q shu bois avvalgi ahd ham to'kilgan qon orqali kuchga kirgandi boshida muso tavrotdagi hamma amrlarni butun xalqqa o'qib berdi so'ng bir tutam issop va qirmizi ip yordamida buqalar va takalarning qoni bilan suvni tavrot kitobiga va butun xalqning ustiga sepib dedi shu qon egamizning sizlar bilan qilgan ahdini tasdiqlaydi shuningdek muso muqaddas chodir ustiga va sajda marosimlarida ishlatiladigan barcha ashyolar ustiga qon sepdi darhaqiqat musoning qonuni bo'yicha deyarli hamma narsa qon bilan poklanadi to'kilgan qon orqaligina gunohlar kechiriladi shu sababdan samoviy chodirning aksi bo'lgan bu chodir va undagi hamma ashyolar hayvonlarning qoni bilan poklanishi kerak edi ammo samoviy narsalar bundan a'loroq qurbonliklarni talab qiladi ana shu maqsadda masih bizlar uchun xudoning huzurida hozir bo'ldi u haqiqiy chodirning soyasigina bo'lgan bu dunyodagi chodirning eng muqaddas xonasiga emas balki inson qo'li bilan qurilmagan samoviy chodirga kirdi Levi naslidan bo'lgan oliy ruhoniylar har yili eng muqaddas xonaga kirib hayvonlarning qonini nazr qiladilar masih esa o'zini qayta qayta qurbonlik qilmadi agar masih har yili o'zini qurbonlik qilganda edi dunyo yaratilgandan beri u qayta qayta azob chekkan bo'lardi buning o'rniga u mana shu oxirgi zamonda odamlarning gunohlarini yuvish uchun bir martagina olamga kelib o'zini qurbon qildi inson zoti bir marta o'ladi so'ng xudo tomonidan hukm qilinadi shu singari masih ham ko'plarning gunohlarini o'z bo'yniga olish uchun bir marta qurbon bo'lib o'ldi bu dunyoga u qaytib keladi bu safar u gunohlarni yuvish uchun emas balki uni intizorlik bilan kutayotgan odamlarga najot berish uchun keladi ibroniylarga maktub 10 bob qonun bo'lg'usi xayr barakalarining asl surati emas bor yo'g'i soyasidir har yili qonun bo'yicha xudoga bir xil qurbonliklar keltiriladi demak qonun bu qurbonliklar orqali xudoga sajda qiluvchilarni kamolotga yetkaza olmaydi bordiyu o'sha odamlar qurbonliklari orqali gunohdan poklana olganlarida edi ularning vijdoni qiynalmasdi va ular qurbonlik keltirishni bas qilardilar holbuki qurbonliklar har yili odamlarga gunohlarini eslatadi xolos chunki buqayu takalarning qoni hech qachon gunohlarni yuva olmaydi shuning uchun masih dunyoga kelganda xudoga shunday degan edi sen qurbonlik qurbonliku nazr istamading kuydiriladigan qurbonlik hamda gunoh qurbonligidan mamnun bo'lmading itoat qilishim uchun menga badan hozirlading o'shanda dedimki mana men keldim muqaddas bitiklarda men haqimda yozilgan sening xohishingni ado etish uchun keldim ey xudoyim dastlab masih qonun talab qilgan qurbonliklar haqida so'z yuritib xudoga sen qurbonlik u nazr istamading kuydiriladigan qurbonlik hamda gunoh qurbonligidan mamnun bo'lmading deb aytgan so'ng esa haqiqiy itoatkorlikni tilga olib shunday degan sening xohishingni ado etish uchun keldim ey xudoyim bundan ko'rinib turibdiki masih qurbonlik marosimlariga asoslangan avvalgi ahdni bekor qildi uning maqsadi yurakning itoatkorligiga asoslangan yangi ahdni o'rnatish edi masih xudoning xohishini bajarib o'z tanasini biz uchun qurbon qildi bu yagona qurbonligi orqali bizni gunohdan pokladi ruhoniylar har kuni xudoga xizmat qiladilar bir xil qurbonliklarni qayta qayta keltiradilar ammo bu qurbonliklar hech qachon gunohni yuva olmaydi masih esa gunohlarni abadiy yuvib tashlaydigan yagona qurbonlikni keltirib xudoning o'ng tomonida o'tirdi xudo dushmanlarimni oyoqlarim ostiga poyandoz qiladi deb masih o'sha vaqtdan beri kutmoqda darvoqe masih bittagina qurbonlik orqali gunohdan poklagan odamlarini toabat barkamol qildi muqaddas ruh ham bu haqda bizga shahodat berib dedi egamiz shunday demoqda men kelajakda isroil xalqi bilan tuzadigan ahd shunday bo'ladi men qonunlarimni odamlarning yuragiga solib qo'yaman qonunlarimni onglariga yozaman men ularning gunohlariyu qabihliklarini hech qachon esga olmayman demak xudo gunohlarni kechirgan bo'lsa boshqa qurbonlik keltirishning hojati yo'q ey birodarlarim iso masihning qoni tufayli endi biz eng muqaddas xonaga dadillik bilan kira olamiz chunki iso biz uchun yangi yo'lni ochib berdi u chodirdagi parda orqali ya'ni qurbon qilingan o'z tanasi orqali hayot sari yetaklaydigan yo'lni ochdi ha bizning ulug' ruhoniyimiz bor u xudoning butun xonadoni ustidan mas'uldir shunday ekan samimiy qalb va mustahkam ishonch bilan xudoga yaqinlashaylik axir masih o'z qoni bilan qalblarimizni tozalab vijdonimizni qiynagan hamma gunohlardan pokladi badanimiz ham toza suv bilan yuvildi endi o'zimiz e'tirof etgan umidimizni ikkilanmay mahkam tutaylik chunki va'da bergan xudo o'z so'ziga sodiqdir biz bir birimizga e'tiborli bo'laylik bir birimizni mehr muhabbatga va xayrli ishlarga chorlaylik ba'zi odamlarga o'xshab yig'ilishlarimizni qoldirmaylik aksincha rabbimiz isoning keladigan kuni yaqinlashib qolganini bilib bir birimizni yanada ko'proq ruhlantiraylik agar biz haqiqatni bilib olgandan keyin ataylab gunoh qilishda davom etsak bu gunohlarimizni hech qanday qurbonlik yuva olmaydi shunda qo'rquv ichra xudoning hukmini kutishdan boshqa ilojimiz qolmaydi oqibatda xudoning dushmanlari bilan birga lovullagan olovda yonish bizning qismatimiz bo'ladi musoning qonuniga bo'ysunishni rad etgan odam ikki yoki uch guvohning shahodati asosida shafqatsizlarcha o'ldirilardi shunday ekan xudoning o'g'lini oyoq osti qilgan odamni qanday jazo kutishini bir tasavvur qilib ko'ringlar a masihning ahd qoni bilan poklanib so'ng uni bulg'agan odamning holi nima kechadi xudoning inoyat ruhini haqorat qilganning holi nima kechadi axir biz quyidagi so'zlarni aytgan xudoni yaxshi bilamiz men qasos olaman jazosini beraman men o'z xalqimni hukm etaman ha barhayot xudoning qo'liga tushib qolish naqadar dahshatlidir o'tmishingizni eslanglar o'shanda sizlar xudoning nurini ko'rib ko'p azob oqibatlarga bardosh bergan edingizlar ba'zida sizlarni hammaning oldida haqoratlab xor qilishardi boshqa paytlarda bunday ahvolda qolgan birodarlaringizga yon bosardingiz qamoqda bo'lganlarga hamdard bo'lardingiz mulkingiz musodara qilinganda buni xursandchilik bilan qabul qilardingiz chunki sizlarda boqiy boylik borligini bilardingiz shunday ekan oldingiday iymonda qat'iyatli bo'linglar shunda buyuk mukofot olasizlar sabr toqatli bo'lib xudoning irodasini bajaringlar shunda xudoning va'dasiga erishasizlar axir muqaddas bitiklarda aytilganday kelish kerak bo'lgan zot ha demay keladi u kech qolmaydi xudoning solihlari unga bo'lgan sadoqati tufayli tirik qolishadi bordiyu birortasi iymondan qaytsa xudo undan rozi bo'lmaydi biz esa iymondan qaytib halok bo'ladigan odamlardan emasmiz biz iymonimizga sodiq qolgan najot topgan odamlarmiz ibroniylarga maktub 11 bob iymon umid qilingan narsalarning amalga oshishiga ishonish ko'rinmaydigan narsalarga amin bo'lish demakdir iymon tufayli ota bobolarimiz xudoning maqtoviga sazovor bo'ldilar iymon tufayli biz koinot xudoning kalomi bilan yaratilganini anglab olamiz ko'rinadigan moddalar ko'rinmaydigan voqelikdan vujudga kelganini bilamiz iymoni tufayli xobil xudoga qobildan ko'ra yaxshiroq qurbonlikni keltirdi xudo hobilning qurbonligidan mamnun bo'lib xobilni iymoni tufayli solih kishi deb bildi hobil o'lgan bo'lsa ham uning iymoni hanuz bizga namuna bo'lib xizmat qilyapti iymoni tufayli hanuh o'lmadi u tirik layin osmonga ko'tarilib ketdi hanuh birdaniga g'oyib bo'lib qolgandi chunki xudo uni olib ketgan edi muqaddas bitiklarda aytilishicha xudo hanuhni olib ketmasdan oldin ham undan mamnun edi ishonmagan odam hech qachon xudoni mamnun qila olmaydi axir xudoga sajda qilayotgan har kim xudoning borligiga ishonishi kerak xudoga yuz burganlarga xudoning o'zi mukofot berishiga u amin bo'lishi kerak iymoni tufayli nuh oilasini qutqarish uchun kema qurgandi u misli ko'rilmagan kulfat haqidagi xudoning ogohlantirishlarini eshitib xudodan qo'rqib unga quloq solgandi qilgan bu ishi bilan u xudoning butun dunyo ustidan chiqargan hukmini e'lon qildi xudo uni iymoni tufayli solih kishi deb bildi iymoni tufayli ibrohim xudoga itoat qildi xudo unga men senga mulk qilib beradigan yerga bor deb buyurganda de, ibrohim qayerga ketayotganini bilmasdan yo'lga tushdi iymoni tufayli u xudo va'da qilgan yerda o'rnashdi musofir bo'lib chodirlarda yashadi uning o'g'illari ishoq va yoqub ham, Çünki, ham Çünki, u kabi kun kechirishdi chunki xudo ularga ham xuddi o'sha va'dani bergandi nega ibrohim bunday qildi chunki u xudo tomonidan loyihalashtirilgan va qurilgan poydevori mustahkam boqiy shaharni kutayotgan edi o'zi qarib ketgan xotini sora esa bepusht bo'lganiga qaramay ibrohim iymoni tufayli farzand ko'rdi chunki farzandni va'da qilgan xudo sadoqatli ekaniga u ishonardi shuning uchun bir oyog'i go'rda bo'lgan bu bitta odamdan osmondagi yulduzlarday dengiz qirg'og'idagi qumday son sanoqsiz nasl kelib chiqdi ibrohim ishoq va yoqub olamdan o'tdilar ammo xudo bergan va'dasini bajarishiga ular ishonardilar ular xudo va'da qilgan yurtga erishmadilar ammo o'sha yurtni uzoqdan ko'rib xursand bo'lgan edilar ular bu dunyoda kelgindi va musofir ekanliklarini ochiqchasiga tan oldilar musofirligini tan olgan odamlar o'zlarining haqiqiy vatanini qo'msayotganini ko'rsatadilar bordiyu ular kelib chiqqan yurtini qo'msagan bo'lganlarida edi u yerga qaytib borish uchun ilojini topgan bo'lar edilar aslida ular yaxshiroq yurtni ya'ni samoviy vatanni qumsayotgan edilar shuning uchun xudo o'zini ularning xudosi deb atashdan or qilmaydi xudo hatto ular uchun bir shahar hozirlagan edi xudo ibrohimni sinovdan o'tkazayotganda ibrohim o'z iymoni tufayli o'g'li ishoqni qurbonlikka olib bordi garchi xudo unga men senga vada qilgan nasling ishoq orqali kelib chiqadi deb va'da bergan bo'lsa-da, u yagona o'g'lini qurbonlik qilishga tayyor edi demak xudo hatto o'liklarni ham tiriltirishga qodir ekanligiga ibrohim ishonardi shuning uchun xudo ishoqni ibrohimga tiriklayin qaytarib berdi ishoq o'likdan tiriladigan hamma odamlarning ramzi bo'lib xizmat qiladi iymoni tufayli ishoq o'z o'g'illari yoqub va esovni duo qildi kelajakda duolari amalga oshishiga u ishongandi iymoni tufayli yoqub ham yusufning o'g'illarini birma bir duo qildi u olamdan ko'z yumayotganda ham o'z hassasiga suyanganicha xudoga sajda qildi iymoni tufayli yusuf isroil xalqining misrdan chiqib ketishi to'g'risida bashorat qildi u o'sha paytda o'lim to'shagida yotgan bo'lib mening suyaklarimni o'zlaringiz bilan bu yerdan olib ketinglar deb vasiyat qilgandi iymoni tufayli musoning ota onasi yangi tug'ilgan musoni uch oy yashirishdi ular chaqaloqning chiroyli ekanligini ko'rib firavnning farmonidan qo'rqishmadi muso voyaga yetganda iymoni tufayli firavvn qizining o'g'li deb atalishni rad etdi u gunoh qilib vaqtinchalik huzur halovatda yashashdan ko'ra xudoning xalqi bilan birga azob uqubat chekishni o'ziga ravo ko'rdi u kelajakdagi mukofotni ko'zlagani uchun masihni deb xo'rlanishni misrning xazinalaridan afzal deb bildi iymoni tufayli muso misrni tark etdi u fir'avvinning g'azabidan qo'rqmadi go'yo ko'rinmas xudoni ko'rgandek tanlagan yo'lidan qaytmadi iymoni tufayli u isroil xalqiga fisiq qo'zilarini so'yishni buyurdi so'ng qo'zilarning qonini eshiklar kesaklariga sepishni buyurdi bundan maqsadi isroil xalqining to'ng'ich o'g'illarini azroildan asrab qolish edi iymoni tufayli isroil xalqi qizil dengizdan xuddi quruqlikdan o'tayotgandek kechib o'tdi misrliklar ham o'tmoqchi bo'lishdi ammo cho'kib ketishdi isroil xalqi yetti kun yerixo shahri devorlari atrofida aylanib bo'lgandan keyin ularning iymoni tufayli shahar devorlari qulab tushdi iymoni tufayli fohisha rahoba halok bo'lmadi u ayg'oqchilarga mehmondo'stlik qilgani uchun xudoga itoat qilmagan hamshaharlari bilan birga o'lmadi yana kimni misol qilib keltiray gidon baraq shimshon yiftoh dovud shomuil va boshqa payg'ambarlar haqida hikoya qilish uchun vaqtim yetarli emas iymoni tufayli ular shohliklarni bosib oldilar davlatni adolat bilan boshqardilar va xudo bergan va'dalarga erishdilar sherlarning jag'larini yopdilar lovullagan olovni o'chirdilar va qilich tig'idan omon qoldilar holdan toygan paytlarida kuchga to'ldilar jangda bahodirlik ko'rsatdilar va o'zga yurt lashkarlarini tormor qildilar ayollar marhum qarindoshlarini tirilgan holda qaytarib oldilar boshqalar esa iymoni tufayli qiynoqlarni boshdan kechirdilar ular xudodan voz kechib o'limdan qutulishlari mumkin edi ammo ular bunday qilmadilar chunki a'loroq narsani ya'ni abadiy hayot uchun tirilishni umid qilgan edilar ulardan ba'zilari haqorat va kaltaklarga chidadilar ba'zilari zanjirband bo'lib zindonlarda yotdilar ularni tosh bo'ron qildilar tanalarini arralab ikkiga bo'ldilar qilichdan o'tkazdilar ular qo'y va echki postillarini kiyib sarson sargardon bo'ldilar muhtojlikda yashadilar zulm ostida qoldilar xor bo'ldilar ular cho'l sahrolarda tog' toshlarda daydib yurdilar g'orlarda yerning kavaklarida yashirindilar aslida dunyo ularning tirnog'iga ham arzimas edi ular iymoni tufayli xudoning maqtoviga sazovor bo'ldilar shunday bo'lsa-da, xudoning va'dasiga erishmadilar xudoga sodiq qolgan bu odamlarni xudo biz bilan birga barkamol qilishni istadi chunki u bizni ham o'ylagan holda a'loroq rejani tayyorlab qo'ygandi ibroniylarga maktub 12 bob iymoni bizga ibrat bo'lib xizmat qiladigan ana shu odamlarning hammasi atrofimizni o'rab olgan bu katta olomon bizni kuzatib turar ekan, taqdirimizdagi musobaqada sabr toqat bilan chopaylik yugurishimizga xalaqit berayotgan har qanday yukni ayniqsa to'sqinlik qilayotgan har qanday gunohni bir chetga uloqtirib tashlaylik isoga ko'z tikaylik axir bu iymon musobaqasida u biz uchun yo'l ochib butun masofani bizdan oldin yugurib o'tdi iso kelajakdagi shodlikka erishish uchun sharmandali o'limni pisand qilmay xochda azob tortib jon berdi hozir esa u xudo taxtining o'ng tomonida o'tiribdi jasoratingiz so'nmasligi va ko'nglingiz cho'kmasligi uchun iso haqida fikr yuritinglar axir u gunohkorlar tomonidan ko'p xo'rlanib hammasiga chidaganku sizlar esa qoningiz to'kilguncha gunohga qarshi kurashmadingizlar xudoning sizlarga o'z farzandlari sifatida aytgan mana bu dalda so'zlarini unutibsizlar o'g'lim egamizning tarbiyasiga e'tiborsiz bo'lmagin undan tanbeh olganingda ko'ngling cho'kmasin zero egamiz yaxshi ko'rgan bandasini tarbiyalaydi farzand qilib olgan har bir odamni jazolaydi chekayotgan azoblaringizni xudoning tarbiyasi deb bilib sabr toqat qilinglar chunki xudo sizlarni o'z farzandlariday ko'rib tarbiya qilyapti axir har bir ota o'z farzandini tarbiya qiladiku agar xudo sizlarni boshqa farzandlarini tarbiyalaganday tarbiyalamasa demak sizlar xudoning farzandlari emas haromzoda sizlar biz jismoniy otalarimizning tarbiyasini olib ularni hurmat qilib kelyapmiz shunday ekan yangi hayotga ega bo'lish uchun osmondagi otamizga bundanda ko'proq itoat qilishimiz kerak emasmi jismoniy otalarimiz qisqa vaqt davomida bizni o'z bilganiday tarbiyalagan edilar xudo esa bizning manfaatimizni ko'zlaydi biz u kabi muqaddas bo'lishimiz uchun xudo bizni tarbiyalaydi odam tarbiya olayotganda xursand bo'lmaydi aksincha qayg'uradi ammo bunday tarbiyani olgan odam keyinchalik tinch totuv va solih hayot kechiradi sizlarning qo'llaringiz toliqqan tizzalaringiz bukilgan ammo mahkam turing o'zingiz uchun to'g'ri yo'lni tanlab yuring toki orangizdagi ojiz va oqsoq odamlar yiqilmasin balki shifo topsinlar hamma bilan tinch totuv yashashga harakat qilinglar halol hayot kechirishga tirishinglar aks holda egamizni ko'ra olmaysizlar ehtiyot bo'linglar tag'in o'zingizni xudoning inoyatidan mahrum qilib qo'ymanglar oralaringizda achchiq ildiz o'sishiga yo'l qo'ymanglar aks holda uning zahri muammolar tug'dirib ko'plaringizni harom qiladi qaranglar orangizda esovga o'xshaganlar bo'lmasin esov to'ng'ich o'g'il huquqini bir kosa ovqat uchun sotgan axloqi buzuq betafiq bir odam edi o'zingizga ma'lumki keyin esov va'da qilingan merosni olish uchun otasidan meni duo qiling deb so'radi ammo otasi uni rad etdi esov ko'z yosh to'kib otasiga yolvorsa da voz kechgan merosini qaytarib olishga aslo imkon yo'q edi sizlar yaqinlashgan tog' tağ, sinay tog'i emas sinay tog'i jismoniy bir tog' bo'lib unga qo'l tekkizib ko'rsa bo'lardi u yerda alanga lovullab yonardi ustini zulmat qora bulut qoplagan bo'ron bosgan edi burg'u sadosi yangrab xudoning ovozi eshitilgandi buni eshitgan odamlar yolvoramiz xudo bizga boshqa gapirmasin deb o'tingandi chunki toqqa hatto hayvon ham tegsa bo'ron qilinsin degan xudoning buyrug'iga ular dosh bera olmagan edilar sinay tog'idagi manzara shu qadar dahshatli ediki musoning o'zi qo'rqqanimdan titrab ketyapman degandi sizlar aksincha samodagi siyon tog'iga va barhayot xudoning shahri samoviy quddusga yaqinlashgansizlar shod hurramlik qilgani yig'ilgan minglab farishtalar oldiga kelgansizlar ismlari osmonda yozilgan xudoning merosxo'rlariga sizlar sherik bo'ldingizlar hammani hukm qiluvchi xudoning huzuriga kirdingizlar xudo barkamol qilgan solihlarning ruhlari oldiga keldingizlar sizlar yangi ahdning vositachisi isoning huzuriga kirdingizlar isoning qoniga yaqinlashdingizlar uning qoni hobilning qoniga o'xshab qasos talab qilmaydi aksincha gunohlarimizni yuvish uchun to'kilgan ehtiyot bo'linglar sizlarga gapirayotgan xudodan yuz o'girmanglar xudo yer yuzida gapirgan vaqtda uni rad etganlar halokatdan qutula olmagan edilar shunday ekan biz osmondan gapirayotgan xudoni rad etsak ikki dunyoda ham jazodan qutula olmaymiz o'sha vaqtda uning ovozi yerni larzaga solgan edi endi esa u shunday demoqda men yana bir bor yerni larzaga solaman ammo bu safar osmonni ham titrataman yana bir bor degani shuni bildiradiki yaratilgan butun mavjudot yo'q bo'lib ketadi faqat tebranmas abadiy mavjudot qoladi bizga tebranmas shohlik berilgan shunday ekan xudodan minnatdor bo'lib ehtiroam va qo'rquv ila unga manzur ravishda sajdada qilaylik axir bizning xudoyimiz yamlamay yutadigan olovdir ibroniylarga maktub 13 bob bir biringizni birodarlarday yaxshi ko'rishni davom ettiringlar mehmondo'stlikni unutmanglar zero mehmondo'st bo'lgan ba'zi odamlar o'zlari bilmagan holda farishtalarni mehmon qilishgan qamoqdagi birodarlaringizni unutmanglar go'yo o'zingiz ham ular bilan birga qamoqda o'tirgandek ularni yodingizda tutinglar xo'rlanganlarni unutmanglar o'zingizni ularning o'rniga qo'yib ko'ringlar nikohni hammangiz e'zozlanglar er xotinlik munosabatini beg'ubor saqlanglar fahshu zinoga berilganlarni xudo hukm qiladi pulga ko'ngil bog'lamanglar bori bilan qanoatlaninglar zero xudo sizlarni tashlab ketmayman sizlarni tark etmayman deb aytgan shuning uchun biz ishonch bilan ayta olamiz egam madadkorimdir shu bois qo'rqmayman insonlar menga nima qila oladi xudoning kalomini sizlarga o'rgatgan ustozlaringizni xotirlanglar ularning bosib o'tgan hayot yo'li haqida fikr yuritinglar iymonlariga taqlid qilinglar iso masih kecha bugun va toabat o'shadir u o'zgarmaydi shunday ekan turli xil g'alati ta'limotlarga berilib to'g'ri yo'ldan og'ib ketmanglar qurbonlik marosimlariga doir yegulik ichgulik qoidalariga rioya qilavermay yaxshisi xudoning inoyati bilan yuragingizni baquvvat qilinglar axir insonlar yaratgan bu qoidalar ularga rioya qiluvchilarga hech qanday foyda keltirmaydi esingizda bo'lsin biz ko'zga ko'rinmaydigan haqiqiy qurbongoh oldida sajda qilmoqdamiz yerdagi qurbongoh oldida sajda qilayotganlar haqiqiy qurbongohda sajda qila olmaydilar ilgarilari oliy ruhoniy xalqni gunohlardan poklash uchun hayvonlarni qurbonlik qilardi u qurbonliklar qonini muqaddas xonaga olib kirgandan so'ng go'shtini yemasdan so'yilgan hayvonlarni qarorgohdan tashqarida kuydirardi shu singari iso ham shahar darvozasidan tashqarida azob chekib o'ldi u o'z qonini to'kib xalqini gunohlardan pokladi kelinglar endi biz ham qarorgoh tashqarisiga isoning oldiga chiqaylik u bilan birga xo'rliklarga chidaylik zero bizning bu dunyoda doimiy maskanimiz yo'q biz bo'lg'usi shaharga ko'z tikkanmiz shunday ekan iso orqali xudoga hamdu sano nazrlarini taqdim qilaveraylik isoni rabbimiz deb e'tirof etishimiz xudoga qurbonlikday bo'lsin yaxshilik qilishni va bir birimizga yordam berishni unutmaylik chunki bunday nazrlar xudoga manzurdir jamoatdagi yo'lboshchilaringizga quloq solinglar aytganlarini qilinglar axir ular iymon yo'lida sizlarga posbonlik qiladilar xudoning oldida sizlar uchun hisobot beradilar ularga itoat qilsangiz ular o'z ishini xursandchilik bilan bajaradilar bo'lmasa o'lgan kunidan qiladilar bundan sizga nima foyda men uchun ibodat qilinglar vijdonim toza ekanligiga aminman hurmatga loyiq hayot kechirishga harakat qilyapman o'tinib so'rayman men uchun ibodat qilinglar toki sizlarning oldingizga tezroq qaytib boray tinchlik beradigan xudo rabbimiz isoni o'likdan tiriltirdi iso o'z qoni bilan abadiy ahdni muhrlagani uchun xudo uni o'z xalqining ulug' cho'poni qilib tayinladi shu qadar buyuk ishlarni qilgan xudoning xohish irodasini bajara olishingiz uchun u sizlarga har qanday ezgu fazilat va in'om bersin u o'zining manzur murod maqsadini iso masih orqali sizlarda bajo keltirsin iso masihga abadul abad shon sharaflar bo'lsin omin ey birodarlarim sizlarga qisqagina maktub yozdim o'tinaman maktubimdagi nasihatlarni sabr toqat bilan qabul qilinglar aytmoqchi birodarimiz timoti qamoqdan chiqdi agar bu yerga u vaqtida yetib kelsa sizlarni ko'rgani borganimda uni ham olib boraman jamoatdagi hamma yo'l boshchilaringizga va barcha xudoning azizlariga salom aytinglar italiyalik birodarlarimiz sizlarga salom yo'llayaptilar xudoning inoyati hammangizga yor bo'lsin